Biz özümüzge savol bereylik. Mani kimdir neçe aydır başlagandır namazını, kimdirlerge yıllar. O'sha namoz o'qishni boshlaganimiz bilan hozirgi o'qiydigan namozimizni o'rtasida qanchalik farq bor? Yo hali ham namozimizdagi qusurlar, xatolarga rozi bo'lib o'qiyamizmi? Qachongacha rozi bo'lamiz? Nimaga namozimizdagi tajvidlarimiz joyida emas? Nimaga namozimizda xushu, huzur yo'q? Nimaga namozimizda muhabbat yo'q? Nimaga namozimizda Allohga bo'lgan yaqinlik yo'q? Nimaga namozimizda biz tashqaridan uzilolmayapmiz? Bozorimizdan, do'konimizdan, uyimizdan, o'rtoqlardan, ko'chadan namozimizni uzilolmayapmiz? Nimaga namozimizda vasvasalar ko'p? Hammasiga o'zimiz sababchimiz. Namozimizdan tashqarida Allohni kam eslaymiz. Allohni eslashlik faqat namozda bo'lmaydi. Allohni zikr qilish deganda buni tushuning. Yotganingizda ham, turganingizda ham, yurganingizda ham, bozorda ham, o'rtoqlar bilan ham nima ish bo'lishdan qat'iy nazar u uchun tahorat shart emas. Vaqt shart emas. Alloh taoloni har joyda eslashlikka biz muhtojmiz. Payg'ambar alayhi salatu vasallam ham xuddi shundoq edilar. Alloh taoloni ko'p eslardilar, ko'p zikr qilardilar. Demak, biz tuzalishimiz, o'zgarishligimizning eng birinchi nuqtasi zikrni ko'paytiraylik. Shunda biz tillarimiz behuda so'zlardan poklanadi. Yolg'on gapirmaymiz, g'ibat qilmaymiz va umrimizni behuda o'tadigan soatlarni his qilishni boshlaymiz. Yo'q, men bunaqa soatni o'tkazishlikni xohlamayman. Mani soatlarim zikr bilan, fikr bilan, tafakkur bilan, ilm bilan, amal bilan, taqvo bilan o'tishligini xohlayman deydigan bizdagi hissi uyg'otadigan ham zikr. Chunki qalb yaraqlasa, qalb shifo topsa, o'zi uchun foydali narsalarga intiladigan bo'lib qoladi. Buni shifosi zikr. Agar qalb shifo topmasa, u uchun na foyda, na zarar bilinmaydi, ya'ni farqiga bormaydi. Yuraveradi g'aflat bosib. Demak, bizda xotirjamlikning asosi Qur'on va zikr ekan, mana shunga ko'proq ehtimom, mana shunga ko'proq g'ayrat qilaylik. Allohim o'zi bizlarni haq yo'lida sobit qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.